Assalomu alaykum. Mening ismim Ahmadjon Muhammadiyev. Farg'ona viloyati O'zbekiston tumanining Yepan shaharchasida istiqomat qilaman. Men bu loyihaga o'z o'tirovotimning modeli haqida tanishtirib o'taman. Kerak bo'ladigan detallarni tanishtirib o'taman. Bu o'tirovotimizni harakatlantirish uchun 4 dona CG90 rusumidagi ko'k rangdagi sera motorlar kerak bo'ladi. So'ng ultrasonik sensor masofani aniqlash uchun Bluetooth modul telefonga ulanish uchun zoomer ovoz chiqarish uchun va tabletchatim oson avtorobotimizni osonlik bilan yoqib o'tish uchun va Arduino Nano va Arduino Nano uchun shield bizga servo motorlarimizni sensorlarimizni qulay ulash uchun kerak bo'ladi va ikkita 18650 formatdagi batareykadan ikkita va unga atsek so'ng Fomix materiali kerak bo'ladi. Hozir men sizlarga bu o'tirovotni yasash uchun kerak bo'ladigan Fomixdan yasalgan har xil detallarni tanishtirib o'taman. Birinchi bo'lib, men avvaldan bu video olinishidan avval mana bunday detallar yasab olganman Fomix materialidan. Mana bunday yasab olganman. Hozir nima vazifasini bajarishini tezda tanishtirib o'taman. Bu o'tirovotimizning o'sha bizga mashhur mega ikkita mega bitta ultrasonik joylashtiriladi. Bu yerga og'iz sifatida zoomer yana bir ikkita narsalar qo'yiladi. So'ng bu yerga ultrasonikimizning chekka tarafida, ya'ni o'ng yoki chap tarafimizga hamda teshikcha hosil qilib pulchatir uchun qo'yish uchun joylashtiriladi bo'lganlar. Qolgan joylarda hech qanaqa teshik yo'q, chunki bu yerga shuni o'rnatishim shart emas. Bu o'tirovotimizning past va tepa tarafdagi devorlar uchun bir qancha jamperlar hamma detallarimizni bir-biriga ulash uchun kerak bo'ladi. Endi bularni tanishtirib o'tadigan bo'lsak, bu servo motorlarimiz bu yerga qo'yiladi. Bu masalan, mana bunga qo'yiladigan bo'lsa, bu pastiga qo'yiladi mana bunda. Keyin mana shunday mega qatrlari, mana bunday qilib qatrlari, bu yerdan simlar chiqadi. Chiqargandan keyin bu yerga bu yana bitta yasalgan detal, bu o'tirovotimizning oyog'i, bu yerda nasadka bor, servo motor uchun. Shu holda ikkita yasab olinadi. Ultrason uchun bezak, ya'ni dizayn uchun kerak bo'ladigan bir ikkita narsalar qo'shamiz. Bu o'tirovotimizning tizzasi, bu yerda nasadka bor. Bu yerda sim chiqadigan va bu yerda servo motor o'rnatiladigan bo'lkaga kiradigan joy bor. Shunaqa qatr olishimiz mumkin bo'ladi. Va bu narsalarimizni bir-biriga klellab yopishtirib yasab olishimiz uchun bizga Akfix kerak bo'ladi va pistolet kerak bo'ladi bir-biriga yaxshilab bog'lab olishimiz uchun. Hozir men bularni yig'ib chiqaman. Dreams got dirty, little lullabies playing on repeat. Might as well just rot around the nursery and count sheep. I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. K
kids screaming in the cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the Hozir mana bu o'ta robotimizning pastki qismini yig'ib oldik. To'rtala simulyatorimizni joylashtirib oldik. Endi bu o'ta robotimizning miya qismiga o'tamiz. Hozir mana men o'ta robotimizning harakatlanuvchi oyoq qismlarini yasab oldim. Endi o'ta robotimizning bosh miya qismiga o'tamiz. Bunga hozir biz bu yerga ultrasonikda qatirishimiz kerak. Va ultrasonikka ya'ni o'ta robotga boshqacharoq o'zgacha vid berish uchun, dizayn berish uchunimiz uchun mana bunday detal tayyorlab olganmiz oldindan. Bu yanada boshqacharoq ko'rinish uchun biz buni flamasterda bo'yab olishimiz kerak. Redemption, honesty is the one way gate to hell. I want to taste consumption, eat faster to waste oxygen. Hear the children sing aloud, it's music till the wick burns out. Dizayn berish uchun yasagan modelimizni bo'yab oldim. Endi ultrasonikimizga buni joylashtirib olamiz. Mana ultrasonimizni qatirib oldik. Endi zumlarni qatirib olamiz. Zümrünümüzü hem, ultrasonikimizni hem tekis kılıp qatırıp aldık, kılıyla aldık. Endi bunun içki dastiri, yani elektronik kısmı qoyamız. Week.
just tripping on day. Dreams got dirty little lullabies playing on repeat. Might as well just ride a. Mana xuddi shu tarzda qolgan detallarni ham hammasini yopib, xuddi shu tarzda yopib, o'tirib robotimizni tugatamiz. Do'stlar, hozir biz bu o'tirib robotimizning tepa qismini ochib yopiladigan qiladigan bo'ldik. Chunki masalan, ichidagi bironta qismi uzilib chiqib ketib qolishi mumkin, har xil vaziyat bo'lishi mumkin, tepadan tushib ketib qolishi mumkin, ichidan bironta qismi chiqib ketib qolishi mumkin, yoki pitanya berishimiz uchun, zaryadka qilishimiz uchun ham kerak bo'ladi. Buning uchun biz buni tepasini ochib yopiladigan qiladigan bo'ldik. Masalan, mana bunday dizayn bo'yicha mana bunday antenna sifat bambuk eshpashkadan qora rangga bo'yab, mana bunda antenna sifat narsa yasadim dizayn uchun. Bu to'liq yasalgandan keyin bu yerga bunday qatiriladi. Bu qopqoq ichiga kirib ketmasligi uchun biz mana bunday terlab olingan komiksdan yasalib, qora marker orqali bo'yab olingan detallardan foydalanaman. Bularni yarmini foliksni ustiga yarmini chiqarib qo'yaman. To'rtta tarafdan xuddi shunaqa qilsam, ichiga kirib ketib qolmaydi. Ustida ushlab turaveradi, bilmadim. Men bularni to'rttalarni xuddi shunday ravishda yopishtirib, affix kelar orqali yopishtiraman. I live inside my own world of make believe. Kids screaming in the cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if my body belongs to me. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Robotimizning bosh qismini, qopqoq qismini yig'ib oldik. Mana to'rtala devor tarafini ham qo'yganimizdan so'ng, buni mana bunday qilib qatirib qo'ysa bo'ladi. Mana shunday tarzda. Mana do'stlar, hozir o'tirib robotimizning korpus qismini yarmiga keldik. Endi bu o'tirib robotimizning ikkala yon devorlarini kilelab yopishtirib chiqamiz. Buning uchun Akifix kleyi yoki Pselet kleyidan foydalanishlaringiz mumkin bo'ladi. Mana o'tirib robotimizning hamma qismi bitdi, ya'ni korpusi bitdi. Yana birikta ishlab berib, yanada mustahkamroq qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Mana bunday holda uning qopqog'ini yopib qo'yamiz. Shu holda yopiladi, chiroyli vid beradi. Endi bu o'tirib robotimizning elektronika ko'z yozish sxemalariga o'tamiz. Hozir do'stlar, men sizlarga bu o'tirib robotimizning sketch bilan tanishtirib o'taman. Birinchi bo'lib sketch chaqirib olishimiz kerak bo'ladi. Sketchga bosamiz va podkejet biblioteka bo'limiga o'tib, upravlet bibliotekaga bosamiz. Bizda yangi oyna hosil bo'ladi. Va biz bu yerga o'tto deb yozib qidirishga bosamiz.
bu yerda biz OtoD Lib degan faylga ustanovka qilamiz. Menda bu o'tkazilgan, shuning uchun men ustanovka qilishim shart emas. Xo'p, biz bu Otto robotimizning tayyor kodini oddiy Arduino IDE'da mavjud, ya'ni biz nima qilishimiz kerak bo'ladi? Faylga bosib, primary va pastroqqa tushib Arduino D-Lib degan bo'limiga o'tamiz. Otto D-Lib bu yerdan ko'p chiqadi. Biz ikkinchisidagi, ya'ni Otto app'ga bosamiz. Mana bu bizning tayyor Otto'mizning, Otto robotimizning kodi. Hozir biz tanishtirib olganmiz, mana o'sha chaqirib olgan narsamiz. Bu yerda biz include serial command, ya'ni serial command degan bibliotekadan foydalanganmiz. Bu yerda biz RX va TX oyoqlari, bu yerda definelar, bu Arduino'da ishlatilganlarning kodlari, ularni sxemalar, mana shundan topsa bo'ladi. Mana bizning kodimiz shundan iborat edi. Hozir do'stlar, biz Otto robotimizning dasturi qismini qilib oldik. Endi Otto robotimizning elektroniki qismini ulab olamiz. Masini yopib, batareykalarni o'z joyiga qo'yib, biz buni bluetooth orqali telefondan boshlasak bo'ladi. Mana do'stlar, bu Otto robotimizni yasab oldik. Endi buni test qilib ko'ramiz. Bu mana bunday ko'rinishga ega bo'ladi. Biz buni birinchi yoqib olamiz va bu kalibrovka qismiga yetkazib kelib oladi. Mana bu joyning haqida zoomer orqali kamerasi beradi. Otto degan prilojeniyadan eng birinchi kiramiz. Eng birinchidagi Otto degan Otto robot bo'limiga bosamiz, connect bosamiz. Va birozdan keyin mana bu bo'lim kelib chiqadi. Biz ulagan H05 da telefonga ulanib olamiz. Otto robotga ulab olamiz. Mana bu mana bunday ko'rinishga ega bo'ladi. Bu yerda Otto robot muzika aytadi. Bu yerda emojilar bor. Mana hozir ko'rsatib o'taman. Bu arqa. Bu oldi. Oldi. Bu yon taraf. Ya'ni burilib oladi. O'zining aksi. Funksiya ustida sig'anib ketyapti. Xo'p, endi bunga emojilar qo'yamiz. Tezlikni sal tezlashtirib olamiz. Masalan, birinchisi. Hop, ikkinchisi. Uchinchisi. To'rtinchisi. 5 6 Bu har bir robot emojilari. Qo'shiq aytib qiladi. Bu kulish belgisi bu. Bu o'ta kulish quvonch belgisi. Bu yaxshi ko'rish belgisi. Bu qovoq solish belgisi.
O gapper mesele verilirse yani asab çıkıp ben gapper kıskem etken yok. Bir de sel niyası baş çekilgen rakı yokşagen bu ise şoklik kılıç. Bu cüda çerçek var gapperci halı bulmagen. O da cahil çıkıp etken. Yani burun yolu yaptı. Bu sama yıldızı yani bu en otor otumuzdaki en yaxşı kəmbər nəticələrdən bittəsi. Mana, oşa. Na yana toqoy verəm. Burda uçub getətkəndə. Kəbutu düşüdə uçuyatı turganda ona bilməyə. Bir de güzel başını yapacağım. Bana dostlar bu otto robot hakkındaki videoydu. Bu videoda siz özünüz tekrarlayıp biz etkenliği neyse yapalım. Otto robotunda özünüz kollarınızla yasa başınız mümkün olabilir. Görüşmeyince hayır.